Nima qilyapsan? Tuxum pishiryapman. Nima qilasan uy sasida undan ko'ra доставка qil yoki restoranga borib yeymiz. Bu qahrmi yo mehrmi? Dadasi, Bo'ri asab buzilib turibdi o'zi. tinchlikmi? Asab buzilgan payt ko'zga ko'rinmay turibdi. Dugonang bilanmi borib bir Turkiyaga borib dam olib kelinglar, bir 10 kun 15 kun ko'rinmay ko'zimga. O'zim ishlarim yurishmay turibdi. Bor. Shunaqa tez tez ishlaringiz yurishmay tursin-da. Menga qara. Labbay. Man gapirgan paytim bo'yning ekkin, mana qilasan. Qanday egaman? Mana ana mana ek. Boshing egib yur shunaqa. Dovushim tugul, endi boshimni ham ko'tarmayman. Endi nima qilaman? Nima qilyapsan? Divanni kir qilib qo'ydim. Hozir tozalab qo'yaman. Tozalab o'tirasan, bor Qalbinurdan bor yangi mebel olgin. Sifati ham zo'r. Turkiya xomashyolardan ishlatadi. Agar spanli g'ichillab qo'ygan bo'lsa, spanlar ham bor. Shkaf pikaplargacha. Uni ikkoviga bo'lib to'lashga olsang ham bo'ladi. Aksiya ham bo'lyapti. Tez давай. Nima qilyapsan? Haligi dadasi, uyda ozgina sharoit yo'q edi, shunga oyimlarni ko'rib kelay degandim. Yomon bir egoistsan ha. O'zing o'ylaysan. Opangga ham ol bir 200 dollar. Akangga ol, ukangga ol. Olaman. Rahmat dadasi, rahmat. Rahmat dadasi. Rahmat dadasi, rahmat. Ey, nima bo'lyapti? Dadasi, tushimda siz чересчур щедрый bo'lib ketibsiz. Nyutonni yangi qonuni. Bunaqa yerlar faqat tushda bo'ladi.